Assalomu alaykum, hurmatli ustozlar. Savollarga javob berishda davom etamiz. Demak, navbatdagi savol o'qish va yozishni bilish tayyorgarlikning asosiy belgisi emasligi nimada degan savol berilgan. Bola o'qish yozishni bilishi bu maktabga tayyor degani emas dedik. Buni nimada ko'rish mumkin desa, bola o'qish yozishni biladi, lekin u 45 minut darsda o'tirishga ko'nikmagan. U o'rtoqlar bilan kommunikatsiyaga tayyor emas va maktab tartiblariga bola ko'nika oladigan darajada emas. To'g'ri, biz avvalgi savollarga javob berganda ham aytib o'tgandik, miyani tartib bilan rivojlanish konsepsiyasiga mos bo'lmaydi. Chunki bola o'qish yozishni bilishini o'zi bu maktabga tayyor degani emas. Shuning uchun ham birinchi sinf o'qituvchilari yangi o'quvchilarni qabul qilib olishganida juda ham qiylanishadi. Bolani o'sha maktab tartiblariga adaptatsiya qildirish jarayoni juda ham qiyin kechadi. Asosan birinchi yarim yillik maktabda birinchi sinfida bolani maktab tartiblariga o'rgatish, adaptatsiya davri bilan qiyinlashib o'tadi. Ikkinchi yarim yillikka o'tganda endi bola ancha ko'nikkan bo'ladi va ana undan keyin sekin-asta bolada bilim olish biroz o'sayotganini kuzatishimiz mumkin. Lekin unga qadar ustozlar asosiy ish qolib ketib, bolalarga bilim berish o'rniga bolalarning adaptatsiyasi bilan, ya'ni ularni darsda o'tirishi bilan, o'zini tutishi bilan shug'ullanishga majbur bo'lishadi. Shuning uchun bu 6 yoshda, 5,5-6 yoshda mana shu ko'nikmalar sekin-asta shakllantirilib borilishi kerak. Miyani rivojlanish konsepsiyasiga to'liq his qilgan holatda, mana shu konsepsiyaga amal qilgan holatda ishlar tashkil qilinsa, birinchi sinfga kelayotgan bola to'la mukammal tayyor bo'lgan holatda keladi.